Assalomu alaykum, Ramazon muborak. Xudo xohlasa, mana maxsus sinfdoshlar uchun, do'stlarim uchun. Necha yilligini aytmayman, yoshim bilib qolishadi, yoshimni aytmayman. Ketdi, aka, mana. Oo! Братim nechi bahorni qarshi olganlar bilmayman, lekin olganlar. Ha, aka. Bismillah. Gap yo'q. Marsh! Go'zalsin. Mashalloh.